Namanganda xo'roz tuxum tug'di. Rostligidan yolg'onligi rostroq bu xabarni Ozodlikka Namangan shahrining Paxtakol mahallasida istiqomat qiluvchi Mirza Akbar tabib yetkazdi. Tinglovchimiz Toshi Vazmin xabarlardan biroz dam olsin deb yoshi 52 chiqqan namanganlik tinglovchimizning aytganlarini sizga eshittirishga qaror qildik. Balki tuqsa tuqqandir xo'roz. Xo'p, Mirza Akbar aka, Namanganda nima gaplar? Qani gapiringchi? Namanganda xo'roz tuxum qildi, xo'roz. Xo'roz tuxum qildi deysiz, xo'roz bilan tovuqni farqiga borasizmi o'zi? Bu o'zbek xalqi qadimdan xo'roz bilan tovuqni farqiga borib kelgan. Bizdagi odam xo'roz bilan tovuqni farqiga bormasa endi uyat bo'ladi. Ha, farqiga borsangiz qanday qilib xo'roz tuxum tuxsin? Ha, endi o'zimizni oldimizda mana singlim tuxumni ko'tarib keldi. Shu ovqat berayotgan vaqtda xo'roz yaqinlashgan. Yaqinlashgandan keyin haligi xo'rozni naraqa surib nima qilsa o'sha tol tevaroqqa chiqib turib haligi oqlat qilganda keyin oqlat qilgan ichidan haligi oqish bilan narsa tushgan. Keyin borib qarasa haligi keyin mana telefon qildi, olib kelishdi pochcham bilan. Ozam issiq yangi ranglari haqiqiy deydi tovuqni tuxumi. Darib olib nima qilib bu xo'rozni yo'qotmang. Tuxumni man nima qilaman deb mana shu o'zimizni shart tabobatimiz bor. Shu yoqqa olib borib buni ko'rsatdim. Ha, endi keyin nima qildinglar? Siz mana tabib ekansiz, u tuxumni ekspertiza qilib ko'rdinglarmi? Ha, o'zimizcha bir nima qildik, nima bo'lishi mumkin. Endi kitoblarda bunaqangi degan narsa topa olmadik. Qanday xulosaga keldinglar? O'zimizni qirda chiqmayaptida, bu qanaqa nima tuxum chiqishi mumkin, lekin tuxum degan. Endi mana hozir qo'limda ushlab turibman. Tuxumni qo'lingizda ushlab turibsizmi? Ha, mana qo'limda. Katta kichikligi qanday? Tovuq tuxumidan kattaroqmi, kichikroqmi? Xo'p, yo'q, nima? Bedanani tuxumi qani? Bilasizmi bedanani tuxumi? O'sha razmerda keladi. Tovuqni egasi qo'shningizmi yo qarindoshingizmi? Singlim, katta opam. Opamning tovug'i. Tovug'imi, xo'rozimi? Ha, xo'roz deganim, xo'roz tuxumlagan. Katta xo'rozmi yo anaqa yaponski kichkinasi? Katta xo'roz. Yo, yaponski emas, hali allachi xo'roz deydi bizda. O'sha daqan sifat deydi. Mirza Akbar aka, ancha hazilkash odamga o'xshaysiz. Bir hazillashay deyapsiz-da. Yo, hazilmas. Hazil tabiatan hazilkashlik ham bor. Haligi ko'nglim ochiq. Lekin haligi bu hazilmasda, bu kulgili narsada. Tavba ekansiz. Bizga bu xo'roz tuxum tug'di deb xabar beryapsiz. Biz gapiramiz. O'zingiz bir reklama qilmoqchimisiz shekilliga? Yo, men reklamam yetarli. Yetarlimi? Men haligi muhtoj emasman reklama qilishga. Naborot reklamadan qo'rqaman. Iloji bo'lsa reklama qilmasalar ham mayli, bizni odamlarim o'sha nimalarni juda yetarli. Singlisining xo'rozi tuxum tuqqani to'g'risida xabar qilgan Namangan shahrining Paxtakol mahallasida istiqomat qiluvchi Mirza Akbar tabib bilan gaplashdik. Bu xabarga ishonmasangiz ham hech yo'q, kayfiyatingiz ko'tarilgandir degan umiddamiz.